Azizaxon, endi bir-birimizga ota-onamiz mos ko'ribdi, endi nima ham deymiz, to'g'rimi? Albatta. Lekin mana bo'lajak turmush o'rtog'imni o'zini biznesi bo'lish kerak. Modern Sergelida zamonaviy uylari bo'lish kerak. Taxoya mashinasi bo'lish kerak. O'zi ham taxoya gapirar ekansiz-da. O'zi necha yosh edingiz? Necha? Necha yosh deyapsiz? 35. Ya shart beradigan yoshdan o'tib ketibsiz. O'zi shart bajaradigan yoshda ekansiz.